Siz Allohning suyganlarisiz, farzga amal qilganlarisiz, haq deb nafsin tiyganlarisiz, ro'za tutib yurgan odamlar. Ochsa ochlik chanqoq ildizi, sabr qilib chidab kunduzi. Yashashingiz iymonning yuzi, ro'za tutib yurgan odamlar. Jim quloqlar, tortingan ko'zlar, g'iybatlarni aytmagan so'zlar, shaytonlarni qaqshatgan sizlar, ro'za tutib yurgan odamlar. Bo'lib turar olamga ustun, bir amal bor olamga butun. Siz sohibi yaratgan uchun ro'za tutib yurgan odamlar. Sinov baxt deb dilni to'qlagan, farishtalar kelib yo'qlagan. Rasululloh sizni siylagan, ro'za tutib yurgan odamlar. Siz Allohning suyganlarisiz, farzga amal qilganlarisiz, haq deb nafsin tiyganlarisiz, ro'za tutib yurgan odamlar. Ochsa ochlik chanqoq ildizi, sabr qilib chidab kunduzi. Yashashingiz iymonning yuzi, ro'za tutib yurgan odamlar. Jim quloqlar, tortingan ko'zlar, g'iybatlarni aytmagan so'zlar, shaytonlarni qaqshatgan sizlar, ro'za tutib yurgan odamlar. Bo'lib turar olamga ustun, bir amal bor olamga butun. Siz sohibi yaratgan uchun ro'za tutib yurgan odamlar. Sinov baxt deb dilni to'qlagan, farishtalar kelib yo'qlagan. Rasululloh sizni siylagan, ro'za tutib yurgan odamlar.